Endi irratsional tenglamalarni yechish usullarini ko'rib chiqamiz. Va birinchi usul ko'paytiruvchilarga ajratish usuli. Bu nafaqat irratsional tenglamalar uchun, bu boshqa ratsional tenglamalar uchun ham va boshqa tenglamalar uchun ham juda muhim usul hisoblanadi. Ko'paytiruvchilarga ajratish. Bunda biz fx teng 0 tenglama berilgan bo'lsa, fx ni ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Ya'ni bir nechta funksiyaning ko'paytmasi ko'rinishida yozamiz. Va hokazo fnx teng 0 ko'rinishiga keltiramiz. Bundan keyin bu tenglama quyidagi tenglamalarga ajraydi. Albatta fx ning aniqlanish sohasida bu juda ham muhim. Demak, aniqlanish sohasida fx ning aniqlanish sohasida bu tenglama mana bu tenglama quyidagi tenglamalarga ajraydi. f1x teng 0 f2x teng 0 va hokazo fnx teng 0. Buni mana bunday ko'rinishda yozamiz. Ya'ni yoki degani bu. Boshqacha qilib aytganda biz tenglamani yechamiz, aniqlanish sohasiga borib qo'yamiz. Agar f funksiyasi aniqlanish sohasiga tegishli bo'lsa, u holda u ildiz bo'ladi. Aks holda ildiz emas. Va keyingi tenglamalar uchun ham xuddi shu ishni bajarib chiqamiz. Xo'p, misollar ko'ramiz. Mana birinchi misoldan boshlaydik. Buni biz o'zi ko'paytiruvchilarga ajratilgan ekan. Bu ikkita tenglamaga ajraydi. Birinchi misolni yechaman. Dastlab aniqlanish sohasini yozamiz. X plus 1 katta yoki teng 0. Ildiz ostida bo'lganligi sababli manfiy bo'la olmaydi. Mana yuqorida aytdik, f ning aniqlanish sohasida qaraymiz bularni. Demak, chap tomonning aniqlanish sohasi mana bunday bo'lishi kerak. Endi ikkita tenglamaga ajraydi. Chunki mana bu f1, bu f2 ikkinchi tenglama. Demak, x kvadrat minus 4 teng 0, x plus 1. Mana bu teng 0 ga, bu 0 ga teng bo'lishi uchun x plus 1 0 ga teng bo'lishi kerak. Hop, mana birinchi qadamda men ildiz ostida yozish mumkin. Tenglamalarni yechib chiqamiz. Birinchi tenglamaning ildizlari x kvadrat teng 4 ga, bundan x teng minus 2, x 2 teng 2 ildizlarni hosil qilamiz. Olib borib qo'yamiz minus 2 ni. Minus 2 qo'shib 1 manfiy qanoatlantirmaydi, ildiz emas. 2 ni olib borib qo'yamiz, 2 qo'shib 1 3 musbat. Demak, mana bu son ildiz bo'ladi. Endi keyingi tenglama. Bu tenglamadan biz x teng minus 1 ekanini hosil qilamiz. Minus 1 ni olib borib qo'ysak, minus 1 qo'shib 1 0 ga teng. 0 katta yoki teng 0 qanoatlantiradi. Shunday qilib, birinchi tenglamaning ildizlari minus 1 va 2 ekan. Endi ikkinchi tenglamaga o'tamiz. Mana bu ifodani o'ng tomonga o'tkazamiz. Dastlab biz buni qavsdan tashqariga 6 ni chiqarsak, 2 minus x ekanini hosil qilamiz. Bu yerda ham 2 minus x, bu yerda ham 2 minus x. Demak, chap tomonga o'tkazib, biz qavsdan tashqariga 2 minus x ni chiqarishimiz mumkin. U holda 2 minus x ildiz ostida x kvadrat minus x plus 20, minus 20. Minus 6 teng 0 tenglama hosil bo'ladi. Mana yana aytamiz, mana buni chap tomonga o'tkazamiz va 2 minus x ni qavsdan tashqariga chiqaramiz. Qavsning ichida mana bu ifoda qoladi, teng 0. Ana endi chap tomon ikkita ifodaning ikkita f1, f2 ning ko'paytmasi ko'rinishida teng 0. Bu ikkitaga ajraydi, ikkita tenglamaga. Xo'p, dastlab aniqlanish sohasini yozamiz. Mana bu yerda df f ning aniqlanish sohasida bu aniqlangan bo'lishi uchun ildiz ostidagi ifoda x kvadrat minus x minus 20 katta yoki teng 0 bo'lishi kerak. Demak, shuni yozib qo'ydik. Endi ikkita tenglamani ikkitaga ajratamiz. Birinchisi 2 minus x teng 0, ikkinchisi mana bu tenglama. Ildiz ostida x kvadrat minus x minus 20
Minus 6 teng 0 yoki teng 6 deb yozsak ham bo'laveradi birdaniga. Endi quyidagi tenglamalarni yechamiz. Ildizlarini mana bu tengsizlikni tekshiramiz. Obor tengsizlikka borib qo'yib tekshiramiz. Birinchi tenglamaning ildizi x teng 2 ga. Obor qo'yamiz. 2 qanotlantiradimi? 2 ni obor qo'ysak 4 minus 2 minus 20 qanotlantirmaydi. Chap tomonda manfiy son hosil bo'lyapti. Manfiy son katta no, bu noto'g'ri tengsizlik. Demak, x teng 2 ildiz bo'la olmaydi. Endi ikkinchi tenglamani yechamiz. Buning uchun kvadratga ko'taramiz. X kvadrat minus x minus 20 teng 36. 36 ni ham chap tomonga o'tkazamiz. X kvadrat minus x minus 56 teng 0. Ildizlari 56 7 bilan 8 ni ko'paytmasi, bu demak x1 teng minus 7. X2 teng 8 ga. Tenglamaning ildizlari bo'ladi. Vett teoremasiga teskari teoremadan foydalanib topdik mana. Bu sonlar ildiz bo'ladimi? Berilgan tenglamaning ildizi bo'ladimi? Buning uchun mana buni tekshirishimiz kerak. Katta yoki teng 0 bo'ladimi? Katta yoki teng 0 bo'ladi, chunki mana bu 36 ga teng bo'ladi. Bu sonlarni olib borib qo'ysak 36 ga teng bo'ladi. 36 musbat. Yoki bo'lmasa, juda bo'lmasa olib borib qo'yib ko'rishimiz mumkin. Masalan 7 ni olib borib minus 7 ni qo'ysak 49 qo'shuv 7 56 minus 20 musbat. 8 ni olib borib qo'ysak 64 minus 8 minus 20 musbat. Demak bu ikkalasi ham ildiz bo'ladi. Shunday qilib mana bu tenglamaning ildizlari minus 7 va 8 ekan.